avtomobil yo'llarida insonlar o'limi bilan bog'liq ko'ngilsiz holatlarni oldini olishda targ'ibot tadbirlari ham o'zining ijobiy samarasini beradi. Bugun Surxondaryo viloyati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan Termiz Davlat Universitetida talabalar hamda professor o'qituvchilar bilan targ'ibot darsi tashkil etildi. Bunda O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2022 yil 4-apreldagi PQ 190 sonli qarorining mazmuni mohiyati Qaror bilan amaliyotga joriy etilgan yangiliklar va bu borada mutasaddilar tomonidan olib borilayotgan chora-tadbirlar xususida ma'ruza qilindi. Tadbir davomida yo'llarimizda sodir bo'lgan yo'l transport hodisalari, ularning kelib chiqish sabablari, bugun harakat ishtirokchilarining yo'llarda harakatlanish madaniyati haqida muhokama qilindi. Yo'l patrul xizmati xodimlari tomonidan tayyorlangan videolavhalar piyoda va haydovchilarning yo'llarda harakatlanish qoidalariga amal qilmasliklarining ayanchli yakuni ko'rsatilib, bugundanoq xulosa qilishga shoshilishlari tushuntirildi. Ishtirokchilarni qiziqtirgan savol va takliflari tinglandi. Tadbir yakunida yo'l infratuzilmasini yaxshilash, yo'l harakatini tashkil etish borasida o'zlarining g'oyalari va takliflari bilan soha xodimlariga murojaat etishlari. Bu esa ilmiy markaz kengashida ko'rib chiqilishini, agar samarali deb topilsa, kelajakda amaliyotga joriy etilishi haqida ma'lumot berdi. Har bir ilmiy markaz, bu ilmiy markaz xodimlari yo'l transport hodisalarining kelib chiqish sabablarini o'rganadi.